Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Hozir Qo'qondagi Saxiy do'konimizga yangi turdagi 1100 Zubur mototsikllarimizdan keldi. Original vipiskalari keldi, ko'rishlaringiz mumkin. Xitoy texnologiyalar asosida ishlab chiqarilgan 1100larimiz ko'k, yashil, qizil ranglarda keldi. 1100 motor, 18 ta ot kuchi. Hozir video obzorini to'liq qilamiz. Manzilimizni yana eslatib o'tamiz. Qo'qondagi Saxiy do'koni. Telefon raqamlarimiz 88lik 205 14 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Ata blogimizga kelib o'tsak, 18 ta ot kuchi 1100 birka. Mana 12-13 kilovat bo'ladi, 165 kg. İşlab çıxarilgan yili 2023-yil 04-oyda. Endi bu shu yilda ishlab chiqarilgan va kep terib yig'dirilguncha vaqt o'tganini hisobiga mana hozir 2024-yilning 2-oyidamiz. Oradan shu 5-6 oy o'tgan. Yangi vatablogimiz mana bugun terildi. 18 ot kuchli 1100 modeli statorli holatda. 12 voltli stator ko'rishlaringiz mumkin. Benzin baki, salarka baki 10 litr, soatiga 1 litr 200 gram nagruzkada chiqsa 1.5 litrga chiqadi nagruzkasi. Radiatorli, radiatorlari 4.5 litr, 5 litr, deyarli 5 litr antifriz oladi. Vozduqlari, glyusterlari o'ta ham mana original holatda qalin materialdan ishlab kelingan bu safargisi. Dinamlari 2 talik, tok beruvchi mana bu joyda bittasi bor mana remi orqali parrakka ulangan kabel bo'ladi, shundan tok oladi. Ikkinchisi mana bu joyda bo'ladi, katta dinam qo'yilgan. Bu akkumulyator zaryadini 100% qilib turadi. Akkumulyator endi qo'yiladi shu joyga. Katta Damas akkumulyatordan qo'yib beriladi. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana birkalari bu joyga ham yozilgan. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Remellari 3 qatorli karobkasi ham toza o'sha Zubur karobka 1100 karobka bo'ladi. Skorlari 1dan 6 gacha quyon toshbaqa holatda bo'ladi. Mana quyoni toshbaqasi bu tez sekin degani quyonga urib turib skorlarga sosalaring tezroq yuradi, toshbaqada sekinroq yuradi. Ruchnoy ham seplena ham tormozi bu bo'ladi. Gazi o'ng tomonda joylashgan bo'ladi. Endi haydaganda o'ng tomonda ruchkani bossalaring o'ng tomonga buriladi, chap tomonda ruchkani bossalaring chap tomonga burilaveradi. O'tirib haydaganda mana bu sedanaga o'tirib haydaganda regulovka mana pastda oyoqdan bo'ladi. O'ng tomon burilsa o'ng tomonga, chap tomon burilsa chap tomonga balon o'zi tortaveradi traktorda. Tezligi 20, 30, 40 qasi ham chiqaveradi, uje 20 yursa yetadi bunga katta yo'lda, uje 20 ham xavflilik qiladi. Endi komplektini hozir ko'rsataman. Narigi traktorimiz bu ko'k rangi. Narxiga kelib o'tsak, 17 million 500 ming so'm buni narxi. Endi mana yashil ranglisidan ham kelgan, mana Made in China dizel energetik deb yozib qo'ygan, chunki dizeldan shu harakatlanadigani bu. Bu ham xuddi shunday, ikkita dinamli, o'sha bilan bir xil, prosta rangida farq qiladi. Akkumulyator qo'yilgan bo'lish kerak bunga. Mana akkumulyatorlari qo'yib qo'yilgan, 12 voltli akkumulyatordan qo'yilgan. Skorlari mana ko'rishlaringiz mumkin, panel pavjni 1dan 6 gacha yozib bo'lgan. Bunda mana rasm emas, yozuv bilan yozgan. Komplektda frezasi bor, pulugi bor, sudenasi bor va mana bu holatda kuluchlari ham bor. Mana kuluchi, mahavik kuluch, zavodnoy palislari, parkilatga filtrlari qo'shib beriladi. Mana bu yerda oddiy kuluchlari, balon kuluch, mana mahavik kuluchlari qo'shib beriladi. Ortiqcha bo'lga ekalari va mana bu holatda persennoy ham qo'shib beriladi. Mana sedanasi ham o'targan holatda, legerovka qisqalari ham bo'laveradi, mana shu o'tirgan holatda. Bular narxi shu 17 million 500 ming so'm. Manzilimiz Qo'qondagi Saxiy do'koni, bemalol murojaat qila olasizlar. Ichkarida qizil ranglilaridan ham bor. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Yana qaytarib o'taman, obunachilarga skidka narxlarda bemalol telefon qila olasizlar. Videomizga like, podpiska tugmasini bosib, screenshot qilishni ko'rsatinglar, ki narxidan 300 ming so'm 300 ming so'm o'tib beraveramiz. Faqat obunachilar uchun. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Like, podpiska va qo'llab-quvvatlab turamiz. Keyingi videolarimizda bundan ham qiziqroq video obzorlarini chiqaramiz. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.